Azizlar, sizlarga sifatli va hamyonbob narxlarda Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 570 ming so'mdan boshlanib 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish xizmati mutlaqo bepul. Kerakli ma'lumotlarni ushbu raqamlardan olishingiz mumkin. Eron hukumati Ukrainadagi urushda ishlatish uchun Rossiyaga katta partiya o'q-dorilarini yashirincha yetkazib bergan va bu ta'minotni davom ettirishni rejalashtirmoqda, deb yozadi Sky News. Telekanal suhbatdoshining da'vo qilishicha 10-yanvar kuni Rossiya bayrog'i ostidagi Musa Jalil va Bege yuk kemalari Eron portidan qurol-yarog' ortilgan 200 ga yaqin transport konteynerlari bilan jo'nab ketgan. 12 yanvar kuni kemalar Turkmaniston portlaridan biriga kirib, keyin Kaspiy dengizini kesib o'tgan. 27 yanvar kuni Astraxan portiga yetib borgan, dedi manba. Uning so'zlariga ko'ra, konteynerlarda 100 millionga yaqin turli o'lchamdagi patronlar, shuningdek raketa va artilleriya qurilmalari, granatomiyotlar, minomiyotlar va pulmiyotlar uchun 300 mingga yaqin snaryadlar tashilgan. Bundan tashqari bortda 10 mingga yaqin zirhli nimcha va kaskalar bo'lgan. Ta'kidlanishicha, Moskva Tehronga o'q-dori yetkazib berish uchun naqd pul to'lagan. Manba Rossiyaga yetkazilgan o'q-dorilar miqdori haqida aytganlariga ishonch komil ekanini bildirdi. Rossiya Ukrainadagi urushda Eron qurollaridan faol foydalanmoqda. 2022 yil kuzidan boshlab Rossiya Mudofaa vazirligi Ukrainadagi harbiy va energetika obyektlariga hujum qilish uchun Eronda ishlab chiqarilgan Shahid 131, 136 kamikadze dronlardan foydalanmoqda. Rus harbiylari ularning nomini Geran 1 va Geran 2 deb o'zgartirgan.